Azar aka pashta bo'ldi. Yomoni bo'lmaydi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ha, yangi mehmonimiz keldilar. O'zimiz ochib turganda kelib oldi. Gujo mashina. Damja mashina bergan joy mekinim ki. Paket topib chiqdinglarmi? Aytmaysizlar, kardon olib kelardi. To'rtburchak kardon bo'ldi. Ha, hozir ham kechmas. Nima bo'lib qo'yar? Keling, qo'lingizni bitta bermay chopaman. Yo'q. Uyda to'g'rilaman dedim. Ha, bularga to'g'ri. Shu-da-ku. Bo'ldi-ku. Yo'q, to'g'ri, to'g'ri tashlayman. Qanaqaligi